Assalomu alaykum. Men Shigabuddinov Amir Anvarovich, Urganch davlat universiteti kimyo fani o'qituvchisi bo'laman. Nasib qilsa, Xudo xolasa, sizlar bilan birgalikda kimyo fanini o'rganishni boshlaymiz. Bu video darsini tayyorlashdan asosiy maqsad maktablarda olimpiadaga tayyorgarlik ko'ruvchi bolalara qo'limizdan kelgancha yordam berishga qaror qildim. Agar dersimiz size yakadığım olsa, size faydalı olsa, biz bundan juda xursand bo'lamiz. Demek bugünkü dersimiz asosan olimpiadaga bağışlanadı. Bilasizlar, yakında 2022 yıl oktyabr ayıda, oktyabrning oxiri, noyabr ayının başıda, 3 noyabr, 10 noyabr aralığında viloyat olimpiadasi bo'lib o'tdi. Bu olimpiadada barcha tumanlardan saralangan o'quvchilar qatnashdi. Ushbu olimpiada savollariga e'tibor beradigan bo'lsak, savollar maktab darajasidan yuqoriroq darajada tuzilgan. Maktabda o'tiladigan kitoblarda olimpiada savollarida tushgan ma'lumotlar keltirilmagan. Lekin shu maktabdan chiqqan bolalar olimpiada savollarini ishlashga majbur. Buning uchun bolalar shu maktab kitoblaridan tashqari yana qo'shimcha ma'lumotlarni o'rganishi lozim. Endi men shu bolalarga qo'limdan kelgancha shu olimpiadaga tayyorgarlik ko'rishlari uchun yordam berishga qaror qildim. Agar sizda darsimiz yaqadigan bo'lsa, biz bundan juda xursand bo'lamiz. Xo'p, darsimizni boshlaymiz. Darsimizni 9-chi sinf olimpiada savollarini analiz qilishdan boshlaymiz. 9-chi sinf olimpiada savollarini men o'zimning Telegram kanalıma yükleyman. Shu savollarni izini davomini, demak, bugun analiz qiladigan video darsimizni yuklab qo'yaman. Demak, agar kimyoga qiziquvchi do'stlaringiz bo'lsa, kanalımızı, Telegram kanalımızı takip kılışa yardım barasını ümitdim. Ondan taşkari video derslerimiz YouTube platformasına yüklenedi. Demek siz derslerimizi YouTube'dan güzeltip başlığınız mümkün. Hop, demek olimpiadamızı, savollarını, analiz kılışını başlayınız. 9. sınıf olimpiadası 2022 yıl. Savollarimiz jami 30 ta test, test variantini tahlil qilamiz. Savollarimiz jami 30 ta test. Shu 30 ta testni 1-chi 10-chi savollari 0.9 ball bilan baholangan, jami 9 ball. Demak, videomizda birinchi qismida shu 10 ta savolni analiz qilamiz, tahlil qilamiz. Xo'p, birinchi savolni boshlaymiz. Qachon suyuqlik qaynaydi? A javob: suyuqlikka tuz qo'shilganda. B javob: uning bug' bosimi erish temperaturasiga teng bo'lganda. C javob: qaynash haroratidan past haroratgacha qizdirilganda. D javob: uning bug' bosimi atrof muhit bosimiga teng bo'lganda. Xo'p. Demak, savolni tahlil qilish uchun birinchi qaynash jarayonini tushunishimiz kerak. Qaynash jarayoni bu qanday jarayon? Demek 9. sınıf olimpiada test, demek birinci testimiz. Birinci testimizde kaynaş jarayoni bilan bog'liq tushuncha berilgan. Demek kaynaş jarayoni qanday jarayon? Qachon suyuqlik qaynaydi? Bunun için tasavvur edamiz. Bitta idish oldik. Yana shu idishni suyuqlik deb tasavvur qilib, masalan, suv. Suyuq modda suv. Endi agar men shu suv solingan idishimizni yuqori haroratda qizdiradigan bo'lsam, bu suyuqlik, ya'ni suv asta-sekinlik bilan tashqaridan berilgan energiyani o'zini yutadi. Natijada suv qizadi. Endi bizga suvning temperaturasini 100 gradusgacha taxminan ko'targanimizdan keyin suv ma'lum bir energiyaga yetadigan bu
bug'lanishni boshlaydi. Demak, tashqaridagi havodagi bosim bir atmosferani tashkil qilsa, bizga suyuq suvni 100 gradusgacha qizdirishda davom ettirsa, suvimiz tashqi muhit bosimiga teng bo'ladi-da, tashqaridan suvimiz suyuq holatdan bu holatga o'tib, bug'lanib boshlaydi. Ya'ni gaz holatga o'tib boshlaydi. Demak, temperatura taxminan 100 gradusda teng bo'lgan vaqtda suvimiz suyuq holatdan gaz holatga o'tishni boshlaydi ekan, to'liq gaz holatga o'tib bo'lgandan keyin shu suvimizni, shu suv bug'larini bosib, shu bir atmosferaga yetadi ekan. Demak, shu suyuq modda qaynashi uchun uni bug' bosimi tashqi bosim bilan tenglashishi kerak ekan. Demak, bir atmosferam bosim bir atmosferaga yetishi kerak. Demak, savolimiz qaytaraman. Qachon suyuqlik qaynaydi? Uning bug' bosimi atrof muhit bosimiga teng bo'lganda. Demak, doğru cevap D javobi. Ikkinchi savol. Xo'p, yana qaytarib o'taman. Agar savollar zarur bo'lsa, savollarni ko'rib, video darsimizni kuzatganingiz ma'qul deb o'ylayman. Savollarimizni Telegram guruhimizda, Telegram kanalimizda yuklaymiz. Shu savollarning davomini video darsimizga yuklab qo'yamiz. Bir-birimizga tarqatsak, do'stlarimizga taklif etsak, ham savollardan foydalanib video darsini kuzatsangizlar, video sizlarga juda foydali bo'ladi. Xo'p, ikkinchi savol o'tamiz. Subatomik zarralar haqida quyidagi bayonotlardan qaysi biri noto'g'ri? Subatomik zarralar, subatomik zarralar juda mayda zarralar. Bular nima kiradi? Elektron, proton, neytron va hokazo. Xo'p, A javob. Proton musbat zaryadga ega. Demak, mayda zarrachalar haqida fikr yuritish uchun birinchi atom tuzilishi bo'yicha dastlabki tushunchalarga ega bo'lishimiz kerak. Atom musbat zaryadlangan yadro. Uning atrofida manfiy zaryadlangan elektron, elektrondan tashkil topgan elektron neytral zarralar. Yadro tarkibida proton va neytron bo'ladi. Proton P bilan belgilanadi, neytron N bilan belgilanadi. Ushbu yadro atrofida elektronlar harakatlanadi. Elektron E bilan belgilanadi. Kichik harflar bilan. Xo'p, proton P bilan belgilandi, musbat zaryadlangan zarracha. Elektron E bilan belgilandi, manfiy zaryadlangan zarracha. Neytron B zaryadsiz zarracha. Zaryadsiz zarracha. Xo'p, javoblarni o'qiyman. Proton musbat zaryadga ega. Haqiqatdan ham proton musbat zaryadlangan. B neytronning zaryadi yo'q. Neytron zaryadsiz zarracha. S elektronlar atomning orbitallar deb ataladigan qismida joylashgan. Elektronlar manfiy zaryadlangan zarracha orbitallarda joylashgan. D elektronlar protonlarga qaraganda ko'proq massaga ega. Demak, elektron va proton massasi taqqoslanadigan bo'lsa, proton elektrondan 1840 marta og'ir. Yoki boshqacha aytadigan bo'lsak, ayrim manbalarimizda proton elektrondan 1836 marta og'ir. Endi taxminan 1840 martada bo'ladi. Demak, elektron protondan 1840 marta yengil, proton elektrondan 1840 marta og'ir massasi, og'irligi. Endi javobni o'qiydigan bo'lsak, elektronlar protonlarga qaraganda ko'proq massaga ega. Demak, noto'g'ri javobimiz D javob bo'lib turibdi. Haqiqatan elektron protondan ko'proq massaga ega. Bu noto'g'ri. O'zi aslida proton elektrondan og'irroq. Demak, savolni qaytarib o'qiyman. Subatomik zarralar haqidagi quyidagi bayonotlardan qaysi biri noto'g'ri? Noto'g'ri javob D javobi. Uchinchi. Quyidagi qaysi jumla noto'g'ri?
A. Natriy xlor suv gomogen eritma hisoblanadi. B. Sut bu gitrogen aralashma. C. Qum va suv gitrogen aralashmani hosil qiladi. D. Sof temir gitrogen aralashma. Demak, har bir javobni analiz qilamiz. Natriy xlor suvdagi eritmasi gomogen eritma hisoblanadi. Gomogen eritma bu 2 va undan ortiq moddalarni o'zaro aralashtirilganda bir jinsli aralashma hosil bo'lishi kerak. Ya'ni hosil bo'lgan aralashmamizdagi moddalarning agregat holatlari bir xil bo'lishi kerak. Demak, agar men natriy xlorini suv asosida bo'lsam, natriy xlor qattiq holatdan suvda ariddan suyuq holatga o'tadi. Ana uni kristal panjaralar buzilib, ana keyin yo'llar ajralib ketadi. Natriy yo'llari, natriy kationlari va xlor anionlari. Demak, natriy xlor qattiq holatdan suyuq holatga o'tadi ekan, ya'ni natriy xlorni suvda aritsam, natriy xlor suv kabi suyuq holatga o'tib ketadi ekan. Demak, bundan xulosa chiqarishimiz mumkin, natriy xlorni suvdagi eritmasi bu gomogen eritma hisoblanadi ekan. Ya'ni agregat holatlari bir xil bo'lgan eritma. Agregat holati bir xil bo'lgan eritma. B. Sut bu gitrogen aralashmaydi. Sut 2 va undan ortiq moddalar aralashmasidan tashkil topgan modda. Haqiqatda ham sut gitrogen aralashma hisoblanadi. Demak, har xil moddalardan tashkil topgan aralashma ekan. Xo'p, C. Qum va suv gitrogen aralashmani hosil qiladi. Qum va suv, qum bilan suvni o'zaro aralashtiradigan bo'lsam, qum suvda arimaydi. Demak, qum zarralari orasi bilan qum zarralarini sirti bilan suv zarralarini sirti bir-birini ajralib qoladi. Demak, qum suvda erimaganligi sababli ikki modda bir-birini arimaydi. Natijada bizda har xil jinsli aralashma hosil bo'ladi. Demak, agregat holatlari turlicha bo'lgan moddalar aralashmasini gitrogen aralashma deb aytamiz. Shundan xulosa chiqarishimiz mumkin. Qum va suv gitrogen aralashma hisoblanadi. D javob. Sof temir gitrogen aralashma. Sof temir o'z aytib turibdi. Sof temir. Sof temir degani 100% temir degani. Demak, agar moddaning tarkibida 100% temir bo'lsa, bu gomogen modda hisoblanadi. Gomogen modda hisob. Agar gitrogen desak, uning tarkibida kamida 2 modda bo'lishi kerak. Ham bir-birini aralashmasligi kerak. Xo'p, sof temir gitrogen aralashmaydi. Sof temir gomogen aralashma desa doğru bo'ladi. Gomogen modda desa doğru bo'ladi. A gitrogen aralashma degani shundan noto'g'ri ekan. Xo'p, savolimizda quyidagi qaysi jumla noto'g'ri deb turibdi? Demak, noto'g'ri jumla bu D javob ekan. Sof temir gitrogen aralashma. 3-chi savolimiz javobi D javob. 4-chi Siz molekullar ortasında mavjud bo'lgan tortish kuchlari nima deyiladi? A. Van der Waals, B. Yo'lli, C. Kovalent, D. Elektrovalent. Demak, bunda agar molekullar to'g'risida fikringiz bo'lsa, agar moddalar to'g'risida qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'lsangizlar, demak, o'zi moddalar orasida moddalar nimadan tashkil topgan? Atomlardan. Shu atomlar bir-biri bilan o'zaro bog'langan bo'ladi. Endi atomlar o'zaro bog'langanda bog' hosil qiladi. Bog'lanish orqali bir-biri bilan murakkab moddalarni hosil qiladi. Endi atomlar bir-biri bilan bog'langanda hosil bo'lgan bog'lanish turi o'zi 4 xil. Birinchisi kovalent bog'lanish, ikkinchisi ion bog'lanish, uchinchisi metal bog'lanish, to'rtinchisi vodorod bog'lanish. Endi bular asosan oddiy va murakkab moddalar orasida hosil bo'lgan bog'lanishlar. Demak, kovalent bog'lanishimiz ham oddiy ham murakkab moddalar tarkibida bo'lishi mumkin. Ion bog'lanishimiz asosan murakkab moddalar tarkibida o'tishidi. Demak, vodorod bog'lanishi asosan vodorod va elektromagnetligi yuqori bo'lgan elementlar orasida yuzaga keladi. A metal bog'lanish metallarning tarkibida o'tishidi. Endi bizning savolimizda qutbsiz molekullar o'rtasida mavjud bo'lgan tortishish kuchlari. Demak, bu yerda savolimiz bog'lanish bo'yicha emas, tortishish qutbsiz atomlar o'zaro bir-birini tortish kuchlarini no deb aytiladi deb turibdi. Demak, doğru javob Van der Waals kuchlari deb aytiladi bu. 5-chi. Sirli element quyidagi nisbiy izotop tarkibiga kiradi. 5-chi savolimiz.
X normalim element, sirli element, atom massa 34. Demek 15% kiradi ekan X element tarkibini. X 35 20% kiradi ekan tarkibini. X 36 65% X element tarkibinda tushadi ekan. Demek X elementni tabiatda tarqalgan izotoplari keltirilgan. Ularni birinchi elementni shu X element atom massasi 34, keyingisi 35, atom massasi keyingisi 36 ekan. Bu elementni noma'lum elementni atom massalari. A pastda keltirilgan qiymatlari, yonimda keltirilgan qiymatlari 15%, 20%, 65%. Bu shu elementni tabiatda tarqalgan foizi. Xo'p, endi elementlarning atom massasi va tabiatda tarqalgan ulushlaridan, foizlaridan foydalanib, shu elementni o'rtacha nisbiy atom massasini keltirib chiqarishimiz kerak. Buning uchun biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Shu noma'lum X elementni o'rtacha nisbiy atom massasini topish uchun har bir elementning atom massasini uni foizlarini ko'paytirib, umumiy yig'indini foizlar yig'indisiga bo'lamiz. Foizlar yig'indisini hisoblasak, jami 100% deng bo'ladi. 15% 20% ni qo'shamiz. 35%, 35% 65% ni qo'shsak 100% chiqadi ekan. Xo'p, demak, birinchi element atom massasi 34, ko'paytiraman 15%. Qo'shaman. İkinci element, şu X elementin atom massası 35, köpeytirme 20%. 35 köpeytirme 20. Koşam. Üçüncü izotop, X elementin atom massası 36, köpeytirme 65. Uş bu yığındını faizle yığındısına bölelim. 15% plus 20% plus 65%. Şu tenglemanı hesap kitap etedim olsa, demek matematik hesaplaş neticesinde gelip çıkardıkken demek 34 ne köpeytiramız 15'e 510 35 ne köpeytiramız 20'ye 700 36 ne köpeytiramız 65'e. Hop, 34 ni 15'e köpeytirsek 310, koşaman. 35 ni 20'e köpeytirsek 700, koşaman. 36 ni 65'e köpeytirsek 2340. Şu yığındana böleme 100'e. Demek yığındını hesaplasak 3550 çıkadı iken şunu 100'e bölsem çıkadı 35.5 iken. Sırlı elementini tabiatta tarqalgan izotopları ve onu faizlerden faydalanıp bize şu elementini tabiattaki ortaça nisbi atom massasını hesapla tapıp aldık. Demek ki şu elementin ortaça nisbi atom massası 35.5'e denk. Şimdi cevaplarını okuyunuz. Cevap. Ushbu elementning atom massası 34.1'ga yaqinroq dedi. Cevap 35.5. Demek bu cevap noto'g'ri cevap. B cevap. Ushbu elementning atom massası 34.9'ga yaqinroq. Cevap 35.5. Noto'g'ri cevap. C cevap. Ushbu elementning atom massasini X nima ekanligini aniq bilmasdan aniqlash mumkin emas. Demek bu noto'g'ri cevap. Çünkü X'ni bize bilmasdan durup atom massasini topdik. Atom massasi o'zi berilgan edi. Bize ortaça nisbi atom massasini hisoblab topdik. Demek C cevabimiz shundaylar ko'rinibdi. Noto'g'ri cevap. D cevap. Ushbu elementning atom massasi taxminan 35.5 ga teng. Demek nisbi atom massa haqiqatan 35.5 chiqdi. Shunda 5-ci savolimiz javobi D javobi. Şimdi şurada bir savolimiz qolib ketibdi. 4-ci savolimizni aytibmizdan, og'zaki izohlarimizdan javobini belgilab ketibmiz. Shuni belgilab ketamiz.
Dördüncü savalımız, kutupsuz molekullar ortasında mövcud bulgen tartışık için neme deyiledi? Hani istemelimiz? A cevap Van der Waals küçüleri, B cevap iyon küçüleri, C cevap kavalent, D elektrovalent. Hop, yadımıza düşken bu ise doğru cevap Van der Waals küçüleri. Yaş, hatıramızı değiştirdik gördük. Keyingi savalımızı ötemiz. Altıncı saval. Quyidagi izotoplardan qaysi biri eng ko'p neytronga ega? 6-savolimiz. Demak, neytron topish uchun elementni atom massasidan proton sonini ayiramiz. Neytrondan A-P, A atom massa, P proton. Xo'p, endi javoblarni analiz qilib chiqamiz. A javob. 35 xlor. Neytron sonunu hesaplayman. Onun için xlorunun atom massasından tertib rakamı proton sonuna denk olaradı. Tertib rakamını karayman. Xlor 17. element. Demek 17. element bulsa onu proton sonuna 17. Şurada neytron sonunu tapadığım bulsam 35'ten 17'ni ayıramam. Atom massadan tertib rakamını ayıramam. Çıkadakken 18. Demek 35 xlor izotopu 18'de neytron tutuluyken. B cevap. 31. Fosfor. Fosfor 15. element. Tertip rakamını kast yazıp koyamam. Demek ki fosfor elementine neytron sayını hesaplasam. Atom massadan 31'den ayıram 15'ini. Çıkardı. 16. Demek fosfor 16'da neytron tutuluyken. C cevap. 40 argon. Argon 18. element. Demek atom massası 40, tertip rakamı 18. Demek proton sayı 18. Şunda neytron sayını hesaplayalım bulsam atom massadan tertip rakamını ayıramam. 22 çıkadı. Ahırda cevabımız tekşiremen D cevap. 41 kalsiyum. Kalsiyum tertip rakamı 20. Tersini yazıp koyalım. Demek proton sayı 20'ye denk olur. Neytron sayını tapışım için atom massadan tertip rakamını ayıramam. 41'den 20'ni ayırsam çıkadayken 21. Demek kalsiyum 21 tane neytron tutuluyken. Yeni cevapla analiz kılalımız. 35 xlor izotopu 18 neytron tutadı. 31 fosfor izotopu 16 neytron tutadı. 40 argon izotopu 22 neytron. 41 kalsiyum izotopu 21 neytron tutuluyken. Savolni qayta o'qiman. Quyidagi izotoplardan qaysi biri eng ko'p neytronga ega? Demak, javoblarimizdan ko'rinib turibdi, eng ko'p neytron tutgan element B 40 argon izotopi ekan. Demak, doğru javob C javobi ekan. Xo'p, 7-chi savol. Asosiy holatdagi atom 7 valent elektronga ega. Ushbu atomning asosiy holatdagi valent elektron konfigurasiyasini aniqlang. Valent elektron elementning valent elektroni element joylashgan guruh raqamiga teng bo'ladi. Undan tashqari elementning valent elektroni elementni tashqi qavatindagi elektron soniga teng bo'ladi. Demak, valent elektron 7 dona degani element 7-chi guruhda joylashgan tashqi qavatida 7 elektron bor degani. Xo'p, men elementni bilmasdan turib, elementni valent elektroni 7 ga teng desa, shu elementni elektron tuzilishini yozib bilaman ekan. Uning uchun elektron tuzilishini tashqi qavatdagi elektron sonini qarab yozaman. NS2 NP5 deb yozaman. 2 ga 5 ni qo'shaman, tashqi qavat hisoblanadi. 2 ga 5 ni qo'shsam 7 chiqadi. Demak, tashqi qavatimda 7 elektron bor. Endi shu elementimi 2-chi qobiqdami, shu 7 elektron 3-chi qobiqdami, 4-chi qobiqdami menga ahamiyati yo'q. Men savolni birida shu bo'yicha yana tashqi qavatimdagi elektrondan foydalanib, elementni elektron tuzilishini yozib oldim. Ya'ni tashqi qavatimda 7 elektron bor ekan. Endi savolni javobidan kelib chiqib, biz to'g'ri javobni tanlab bilishimiz kerak. A javob 3s1 3p6. Demak, umumiy elektron tuzilish NS2 NP5'a mos kelishi kerak. Endi bizlar nima odat turibdi savolimizda? 3S1 3P6. Demak,
S orbitalımız dolmasından durup P orbital elektronundan dolmuyordu. Demek 3 S bölü 3 bu 6 degen orbitalımız bu NATO olarak hesaplanadı. Demek M'nin orbital özü demek M'nin halat özü mevcutmaz. Bu cevap 3 S 6 3 P 1 3 S 6 3 P 1 S orbitalge maksimal 2 elektron sığadı. Demek S orbitalı 2 elektrondan köp elektron sığa olmuyordu. Nima uchun? Çünkü bu bitta yachekada joylashgan. Bitta yachekaga ega S orbital bitta yachekaga en köpü bilen 2 elektron sığa. Hop şundan gelip çıkıp aytadigan bolsa 3S6 3P1 deb alınan bolsa demek elektron tuzilish noto'g'ri ifodalangan bo'ladi. S javob 3S2 3P5. Demek 3S2 3P5. N deganimiz ikkisidan bir xil qiymat ina NN. 3S2 3P5 holat bize yazan elektron tuzilishi mos keladi. Demek doğru cevap S javob ekan. D cevabdan analiz qilib ketamiz. 3S3, 3P4, 3D1 ekan. Demek 3S4 deb boshlangan cevabımız. Özü mən hazır düşündürdüm. 3S2 buluşu mümkün. 3S3, 3S4, 3S5 buluşu mümkün məhz. Nima üçün? Çünki S orbitalı bitta yachekadan iborat. Maksimal en köp bilen 2 elektron sıfat ekan. Demek elektron tuzilish, doğru elektron tuzilish NS2, NP5'e mas gelişi gerekir. Şunda D cevabım bize de NATO ekan. Hop, bu 7. soru ekan. S cevap ekan, doğru cevap. 8. soru. 8. sorumuzda bizlere kimyevi reaksiya keltirilgan. Alüminiy qattiq holatda kislorod bilan ta'sirlashgan kislorod gaz holat. Bunda alüminiy oksid hosil bo'ladi. Alüminiy oksid qattiq holatda. Savolni o'qing. Yuqorida ko'rsatilgan reaksiya tugagan va muvozanat holatida bo'lsa, uni ifodalovchi tenglamadagi barcha koeffitsiyentlar eng kichik butun sonlarga keltirilgan bo'lsa, kislorod koeffitsiyentini aniqlang. Demak, savolimiz nisbatan uzunroq izohlangan, lekin savolimiz sharti juda oddiy. Reaksiya tenglamasi berilgan, shu reaksiya tenglamasini eng kichik butun sonlar bilan tenglashtirishimiz kerak. Keyin kislorod oldidagi koeffitsiyentni topishimiz kerak bo'ldi. Xo'p, tenglashtiradigan bo'lsak, qaraymiz reaksiyaga. Reaksiyani chap tomonda 1 alüminiy, o'ng tomonda 2 alüminiy berilgan. Alüminiy tagida turgan sonimiz indeks 2 alüminiy berilgan. Strelkani chap tomoni reaksiyamizda chap tarafında kislorod berilgan 2 dona, strelkani o'ng tomoni reaksiyani o'ng tomonida 3 ta kislorod atomi berilgan. Xo'p, bir tarafda 2 kislorod, bir tomonda 3 kislorod berilgan. Kislorodlarni dastlab juftlab olishimiz kerak. Ya'ni ikkisini ham eng kichik butun songa kelishim kerak. Buning uchun 3 kislorodni oldi atishim kerak. Buning uchun 3 kislorodni 2 ga ko'paytiraman. Bu tomonda chap tomonda 2 kislorodni 3 ga ko'paytirib olishim kerak. Shunda alüminiy oksid oldini 2 qo'yaman, kislorod oldini 3 qo'yaman. Endi moddani oldiga qo'yilgan soni moddani har bir elementiga tegishli bo'ladi va bu koeffitsiyent qo'yilgan sonim koeffitsiyent indeksga ko'paytirib olinadi. Indeks bu elementni tagida turgan sonli. Hop, 2ni 2 ga ko'paytirsam 4 alüminiy, 2ni 3 ga ko'paytirsam 6 kislorod ekan. Back o'taman. 3ni 2 ga ko'paytiraman 6 kislorod, kislorodlarni tenglashdi. 2 2 4 alüminiy, alüminiydan tenglashtirib olishim kerak. Alüminiyni oldiga 4 qo'yaman. Shunda alüminiy 4 ta, o'ng tomondan 4 ta deng. Kislorodimiz chap tomonda 6 ta, o'ng tomondan ham 6 ta. Mana kislorodlarimiz ham tenglashdi. Şundan xulosa chiqarishimiz mumkin. Kislorod oldidagi koeffitsiyent eng kichik butun son koeffitsiyent bu 3 ekan. Javob A1, B2, C3, D4 ekan. Doğru cevap 3. C javob. 9-chi savol. Dissotsiyaga uchramagan zarralarga ega eritma. A javob. HNO3 0.01 moliar eritmasi. B javob. Sirka kislota 0.01 moliar eritmasi. S javob. Mis 2 nitrat 0.01 moliar eritmasi. D javob. Natriy nitrat 0.01 moliar eritmasi. Savolni izohlayman. Dissotsiyaga uchramagan zarralarga ega eritma. O'zi dissotsiatsiya jarayonida tushuntiraman. Dissotsiatsiya jarayoni bu moddalarni eritmada iyonlarga ajralish jarayoni.
Maddalar yaratıcı tasarında, yaratmada, müsbet ve menfi yollarga ajralish jarayoniga kimyo tilida alohida termin bilan dissotsiatsiyalanish jarayoni deb aytiladi. Xo'p, dissotsiatsiyalanish uchun moddamiz kuchli suvda yaxshilidon, kuchli elektrolit bo'lishi kerak. Endi javoblarimizni analiz qilsak, A javobda nitrat kislotada bo'lgan kuchli elektrolit, ya'ni kuchli yollar ajraladi. O'zidan tok o'tirib biladi. Sirkak kislota kuchsiz elektrolit, ya'ni o'zidan sirkak kislota yetmas, tokni kam o'tiradi. Demak, kam yo'llar ajraladi. C javob: M2 nitrat bu kuchli elektrolit tuz suvda artilganda birdaniga yo'llar ajraladi. D javob: Natriy nitrat, demak tuz bu ham suvda yaxshi aridi, tez yo'llar ajraladi. Demak, dissotsiyaga uchramagan zarralarga ega yetma dedi. Demak, javoblarimiz orasidan kuchli elektrolitlarni tanlab olsak, nitrat kislota, M2 nitrat, natriy nitrat. Bular suvda juda yaxshi aridi, suvda tez yo'llar ajraladi. Shuni hisobini dissotsiyaga uchraydi. Dissotsiatsiya jarayonini uchraydi. Endi sirka kislota eritmasi 0.01 molar eritmasi. Bu kuchsiz elektrolit, suvda yaxshi aridi, lekin kuchsiz elektrolit, ya'ni sirka kislota suvda artilganda juda kam miqdorda yo'llar ajraladi. Mana deyarli yo'llar ajralmadi deb qarasak ham bo'ladi. Lekin sirka kislota ham agar umumiy holatda qaridon bo'lsa, yo'llar ajralib biladi. Yo'llar ajraladi. Lekin kam miqdordagi yo'llarni hosil qiladi. Endi savolni shartidan gap chiqadigan bo'lsak, nitrat kislota, M2 nitrat, natriy nitrat deyarli 100% yo'llar ajralib ketadi ekan, sirka kislotamiz juda kam yo'llar ajraladi. Buni yo'llar qolgan javoblar orasida yo'llar ajralmadi deb qarasak ham bo'ladi ekan. Demak, sirka kislotadan 0.01 molarli eritmasi dissotsiatsiya jarayoniga uchramagan modda deb qarashimiz mumkin ekan. Shunda 9-savolimizda to'g'ri javob sirka kislotaning 0.01 molarli eritmasi, ya'ni bir javob. Nol butun 9 ball beriladi olimpiyada. Yakuniy savolimiz 10-savolimiz. Yadrolarni energiya chiqishi bilan birlashtirishga nima deyiladi? A javob: tarkibning doimiylik qonuni. B javob: yadro sintezi. C javob: van der Waals kuchlari. D javob: 3 nuqta. Demak, savolni javobini analiz qiladigan bo'lsa, o'zi savolni sharti bilan javobdan to'g'ri javobni topish berdi, juda oddiy sodda. Lekin savolni mohiyatini e'tibor beramiz. Yadrolarni energiya chiqishi bilan birlashtirish. Ya'ni ikki yadro bir-biri bilan to'qnashadi, buning natijasida energiya chiqadi va yangi yadrolar hosil bo'ladi. Demak, ikki xil yadrodan, ya'ni ikki xil elementdan yangi element yadrosi hosil bo'lib turibdi. Ikki element o'zaro bir-biri bilan to'qnashib, yangi element hosil bo'lish jarayoni bu faqatgina yadro reaksiyalarida kuzatiladi. Demak, shundan xulosa chiqarishimiz mumkin, yadrolarni energiya chiqishi bilan birlashtirish jarayoni bu yadro sintezi deb aytiladi. Sintez degani bu hosil qilish. Demak, yadroni hosil qilish degan ma'noni bildiradi ekan. Shunda to'g'ri javobimiz yadro sintezi B javob ekan. 9-sinf olimpiada savollarini birinchi qismini tahlil qilib chiqdi. 10 savol, 0.9 ballik. Kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada izohlanglar, yozinglar, o'z fikrlaringizni bildiringlar. Men ham sizlarga qo'ldan kelgancha yordam qilishga harakat qilaman. Keyingi video darsimizda ikkinchi qismni tahlilini boshlaymiz. Ikkinchi qism nisbatan murakkabroq qism. Ana keyin 3-chi qismga o'tamiz. U ikki qismga qaraganda ham murakkabroq qism hisoblanadi. Har bir qism 10 ta savoldan jami 30 ta savolni o'z ichiga oladi. Bugungi darsimizda 10 ta savolni, 10 ta testni analiz qildik. Keyingi darslarimizda asta-sekin bosqichma-bosqich 10 ta testni analiz qilib o'tamiz. Nasib qilsa, testlarimizni dastlab 9-sinf testlarini analiz qilamiz. Keyin shu testni tugatgandan keyin 9-sinf yozma
iş kısmına, analiz kılışına başlayımız. Yazma işim, testlerim cüde acayip savallar çıkken, Vilayet Olimpiyadasında eğer bizani video dersimizi kuzat durgan bulsanızla Respublika Olimpiyadasına çıkan okuvçulara demek faydası değişi mümkün. Hala Olimpiyadaya kızıkuvçu yaşlara mektepte Olimpiyadaya katnaşadın, katnaş istegi bulan ya ki yangi yılda katnaşı niyat etken yaşlarımıza demek öz üstlerinizde köprak işleşini, köprak mesele yetişini, köprak nazari bilimlerini egelleşini meslet verip kalaman. Hop, video derslerimizden küzetişini devam edin. Sizlere faydalı olabildiğin ümit demen. Sağ olun.